Merhaba hammaga, sizlar bilan Imperator Michael. Bugungi videoda biz mana shu dengiz o'rtasidagi osh kemada esa qo'shga harakat qilamiz. Qani Rescue va Killer. Assalomu alaykum, sizlar bilan Shakirlar Minecraft. Bugungi videoda biza kemada yashab qolamiz. Man bu kemani qaroqchisi va o'zinglar. Qaroqchi? Ha, Qani qaroqchi u? qaroqchi. Bular hammasi menga. Ha, Man qarmoq senga. Bitta so'z bering. O'lma. Akula O 30. Killer. Man qaroqchi. To'xtab turing. Rost. Nazarda bor, akula bor. Bochkalarni ushlash kerak. Akula va urdi normal. O'lib qo'ymasin. Sheringlar chaqiradi. Ey. Menga nima? Ya, missiya bor ekan. Mana shu narsani yettasini topish. Uy! Killer, nima qilib yursa yordam berishing bo'lmaydimi? Na. Sen poyizga qarayman. Anqayib. Yo'limdan bir rada chiqdi anqayib. Ey, yo'q. Ey. Toshkentdan nima edi shu qo'shiq? Namangandan kelayotgandim anqayib, yo'limdan bir rada chiqdi to'nqayib. Oo, siz yo'q. Qo'shiq aytishlik. Bizga ovqat kerak? Yo'q, e? Ovqatimiz bor-ku, to'g'ri? Nima? Qo'ling qiyshayib ketdi. Temir qilichimiz bor. Ma. Ma, senga narsa bermaymi? Ma. U, sochma ekma. E, nega ekasan? Ma, u yangi ekin turi bor. Ya bu ichar. Bo'ldi, bu menga. Напитка. Ma o'sha напитка miz bor. Nima edi buni nomi? Juice ekan. Ma. Ma. Сок mi shunaqa? O, ichma. Tugatib bering. Nechta ovqat qo'yildi? Bitta. Bitta. Birda yiqmadi ekan. Yema, ovqatim, yever. Menga nima? Qarmog'i bering. Qarmog'i. Tamam, ma. Ma, ma, ma qilich. Ma, ma, ma dengiz o'tlari. Ovqat qilib yeysan. Bizda kema bor. Olma hamma мусорка ni. Qani? Qani? Olding. Bo'ldi, men ketdim. Bo'pti. Dengizga borib ovlab kelaman baliq maliqni. Bo'ldi topshiriq. Ketdim, bo'pti. 10 kunda qaytib kelaman baliq ovlab turib. Ey! Bu yoqqa kel. Ishqil. Baliqlar ketib to'da to'da bu. Ha? Kelsin deb. Ishonganim bilan kelsin. Voy, bu baliq, bu yirtqich baliq. Voy, qoch, qoch. Boraymi? Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, kemadaman. Yo'q. Yo'q, mana kema qo'yib qo'y. Bo'ldi. Kemadan Ketyapti. Sen o'zi hamma ish qiyin keladi. Man ko'p narsa olib keldim. Feather Falling 3, Lure 3. Ya berga menga. Ana qarmog'ingni zo'r şey qilib beraman. Ber. Молодец. Yaxshi bilan qo'yib qo'yishga. Yaxshi bilan qo'yib qo'yishgan do'stlar menga bu karta. Almas bor, to'qqizta temir bor. E, leveling nechi? Bir. Birmi? Ha. Yana bir qo'shib yubor. Bo'pti, anaqa bering. Nima beri? Qarmog'ing nima? Hozir beraman. Ha. Ma. Hadi siz Xo'sh, man o'z bochkaning ichiga solib qo'ydim kitoblarni. Bochka ichida nima bor? Hech qo'y. Oh, qorning ochmi? Mana bochkada narsalar oldim. Ha. 10 ta temir oldim. Ha, qorning ochmi? Ha. Men gamburger beray. Ha. Sen menga o'lchab berasan, nechta ovqat o'ldirsin? Bende ham gamburger bor. Ha, sizga solib qo'ydim sandiqda. Har bolalar bor ekan bu yerda. Narsalar yasab bering. Hozir qanaqa qilaman? Temirlarni qo'yib qo'y. Qornim ochligi deyman, juda ham ochlik. O'shanda necha ball berasan? O'lib ketmasligi uchun. Voy voy. Mayli. Boshqa. Gamburger kerak. Qornim ochligida. Hozir och bo'pti, nima? Yaxshi, bizlarning narsamiz ko'p a? O ichimliklarni ichmagin. Men bularni qo'yib qo'yaman. Nechta to'playmiz? Ichimliklar bor? Yo'q, havas bor narsalar. Men o'tga har xil topgan allon balolarni qo'yayotdim. Hech qaysi biriga tegma. Bay, golden apple olib qo'y. Hop, bilak. Urib qolsang, Hop, bilak. yeb yuborasan. Obunachilar, like va obuna esdan chiqmasin. To'pa. Ya o'tira olmaysan xilaga. Men berdim. Mangami? Ha, Ish. Hozirmi? Hozir. Lag'zaladi berdim. Qalboningni tig'ib yo'l. Obunachilar ham ko'rdi. Obunachilar ham ko'rdi. Olishim videoni ko'rayotganini ko'rasan. Hı? Balolarni darajasi to'xtaydi. O, de shunaqa qilib darajani oshir. Mana bochkalar dekoratsiya uchun qo'yilgan ekan. Akulalar namuncha ko'p. Bittasini o'ldirib ko'rish kerak ekan. Yo, taxta bor. Rosti. De, qo'yib qo'y. Sandiqqa hozir borib narsa. Yaramas akula. Sandiqda bo'sh joy bormi? Yo'q, bittasi bo'lsa bang. Bochkalar bor ekan. Ketdi, anaqalar keladi. Omad. O'lasan. Bo'pti. Kelgunicha narsalar yasab turaman. Biz kuchayib ketdik. O'zimizga bitta bayroq qilishimiz kerak. Hali mana buni ko'p Qayiqdan rozi bo'lamiz. Nima qilyapsan? Qayiqsiz kema. O'zingni haydayman kemani. Yaxshi delfin kuchayirdi. Aylanib kelaydi, boblar chaqib kelay. Obbi, Zumraddan qayerda olsak bo'ladi? Ha, mana ular sotadi. Ha, mana Zumradga narsalar sotadi. Delfin rahmat, lekin kuchli. Sakkizta nomucha qimmat. Undan ko'ra o'zim man temir aslahalar yasarim. Asta arzonroqqa tushadi. Mah, senga narsalar yasab qo'ydim, ke. Axir sen kelarsan. Ha, sen axir kelarsan, senga bo'tishki narsalar bo'laveradi, to'g'rimi? Mani narsalar. Avvalgi sassiq narsalar. Rosta keldi. Rosti. Serios. Vau. Orqamda nechta it baliq quvlab yuribdi. Ke, bu yoqqa uxlash kerak. Kechqurun Orqamda tushyapti. nechta it baliq quvlab yuribdi. Zo'r charchab ketdim. Chiqib ol. Chiq. Anaqani olib kelay, hozir baqa chaqib qo'yasiz. Bu yerda nima bor? Butun dengizda bittagina oy bor. Va bizning kema. Va uchta sayohatchi. Let's go. Ketdi. Va bore. Voy voy, lamcha ko'p. Va uradi bular. Va ko'rmay turibman. Qanaqa qilib senga aytaman? Voy, nima bu? Ya, obunachilar, bu nima bu? G'oyib bo'ldi. Hamma narsa bor, ey. Yo'q, bizani bochkalar bor, unaqa ikkita katta katta. 11 tani qo'ydi. 11 ta olim bor. O'lma, o'zingiz yettaman. Voy, voy, bo'ldi. Kel buyoqqa. Ma. Senga zo'r zo'r narsalar bor. Ma, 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 ma. Kerak emas. Ma, temir qilichim ham bor ekan bitta. Sandiqda har bola bor. Biz sandiqlarni ikkiga ajratishimiz kerak. Ha, unda ovqat. Sobir. Sobir. Haqiqatan bunaqa qilmasa bo'lmaydi. Aka, o'zingiz joylashtirasiz, men ovchiman. Bo'ldi, boshla. Sen qilang oltin olmay nimaga qo'yib qo'yding? Yemaysanmi? Ya, o'lma, o'lsak video tugaydi. Bu hardcore. Hardcore? Hmm? Hardcore? Bu hardcore. To'g'ri, hardcore emas, lekin men uchun hardcore bu. O'lishing tugaydi. Ha, sandiqda pul bor. Hop, hop. Cheeseburger, gamburger. Kema sotargin deyishdi. O borku kemamiz. Yo, o'zi. Man zumrad ishlab beraman, 16. Yo, menga hammasini sandiqlarga sol. 10 ta izumradga sehrlangan narsalar beribdi. Nima kerak? Bu temirlar saqlayman bor. To'g'rimi? Almazdan olamiz. Keyin. Hali biza bu kartada qancha qiladi ishimiz bor. Man kim urdi? Kuchayib ketamiz. Ovqatim bor ekan. Ha, ovqat ber, hozir o'lib qolaman. Mana ol. Baliq ol. Cheeseburger yeylik. Yo'q. Ha, ko'pmi? Qancha? Ha, yo'q, hali bor. Baliqlarni tash, baliqlarni. Bitta edi. Tashlamang. Lekin bitta baliqqa o'lib qolgan joyimiz bor. Kema olg'a, let's go. Kema harakatlanayapti. Yo'q, harakatlanmayapti. Va ketdi. Ey, tepasiga chiqaman deb sizlarga buyruq beraman. Man chunki liderman. Shu gapga yeb. Lider tepada turibdi. Lider, let's go. Imperatorni sakrab o'ldiramiz. Multishoot. O, mening bor ekan bitta. Voy, Har bola sehr voy. Ha, bola o'lib ketdi bu sandiqlarga. Qayerdan uxlaymiz? Qo'y juda bog'liq. Voy, 5 ta golden apple. Voy, bu rosa ovlabsan-ku. Ne? Dangasalik qilma. Dangasalik qilma. Ertaga Yo'q. O, do'stga borib olib kelay. Bor. O'lib ketasan borguncha. Ye, sizlar nima bor? Delfinni chaqiraman. Temirda olaman. Temirda olaman. Sen o'zingga qalqon yasagan. Kerak temirda. Ya, senga ham qalqon yasab beraymi? Har bola. Qanday narsa qilishdi? Temir ishton. Man hozir temirdan shuncha temir ketkazib bekor narsa yasadim. Voy, dod, butlarni ham hali anaqa qilish kerak, tozalash. Ya, unishiga ko'chat tagida mana bunaqa Mango narsalar bor. turadi. Mango. Ovqatlarga qo'y. Ketyapti. Voy, timsohlar ekan. Timsoh? Timsoh ham bormi? Ha, bu narsa bu. Suvda nima bu? Va bir ko'zli anaqa bor-ku, nima taritadi. O'sha ham bor ekan. Nima edi? Har bola olsa qo'shib bir qancha sabrlar. Qo'y, hammasini o'zini narsasi bor. Ovqat ovqatga. Solgin. Ham bu yerda Salommi? Bitta menga. Bitta bo'sh sandiqqami solasan Hamma bo'lsang. narsalarni solib tashlayveraman. Ana, qara. Bu naryoqda bitta bochka bor. Ana, to'rtta bochka. O'shalarga solaverasan. Keyin ahmoq qo'shib topib bularga solaman. Voy, dod. Ish ko'paytirasan-da bor. Oho, Ha, mayda bitta bochka bor ekan. Tozalanadi. Biza Yo'q. yo'qib qoldi. Oh, bo'lmasa. Yo'q, haqiqatan ko'zini buzib ko'raylik. Ya, hech bola yo'q ekan. Bekorga buzganimiz qoldi. O'ylaysan, sen bo'lsan. Kel, baqasang, qalqon kerakmi? Har bola. Mana qoldi. O'roq bilan qalqonmi senga? O'roq bilan sandiq, qalqonmi? Ma. O'roq. Ke. Ke, oldimda tur. Oldimda tur. Unga tasha olmay. Ma. Ma. Ol. Давай. Ol. E, men qarayman polingga sen. Bor ovla. Sen ovchisan-ku, men qarayman uni narsaga.